Leyli zotidan isam da dilda majnuncha havo. Tog'u tosh kezgun kelur, lekin yo'lim to'sgay hayo. Mendan o'rgandi yu bo'ldi, gulga bulbul ham nishin. Menga dur parvona ham, shogirdu ishqimdur raso. Zohirimdir g'ozarang, ammo nixonim qon erur. O'z ichida saqlagandek qip-qizil rangni xino. Baski qo'ydim men falakning yelkasiga g'am yukin. Kiydim otam to'nini yuv, bo'ldi qaddi ham duto. Shoh qizi bo'lsam-da qildim faqir yo'lin ixtiyor. Bas menga bu zebu ziynat, kim otim zebu niso. Ko'hna tarixdan xabar beruvchi tarix zarvaraqlarini varaqlar ekanmiz, ijtimoiy hayotning barcha sohalarida erkaklar bilan bir qatorda buyuk jasorat sohibalarining nomlari ham tarannum etib kelinganining guvohi bo'lamiz. Ayollar orasida shavkatli hukmdorlar, oqli maslahatgo'ylar, yetuk donishmandlar, zabardast olimalar, suxandon shoiralar va zukko san'atshunoslar yetishib chiqqanligi tarixdan yaxshi ma'lum. Ko'rsatuvimizning bugungi sonida ham biz shoh qizi, aql idrokda tengsiz nazm mulkining malikasi Zebuniso begim haqida hikoya qilamiz. Hammamizga ma'lumki, Zebuniso begim Boburiy malikalaridan biri, mashhur shoira. Uning otasi Avrangzeb Olamgir 17-asrda Hindistonda hukmronlik qilgan. Zebuniso begim ham ota tomonidan ham ona tomonidan Bobur Mirzoni avlodiga borib taqaladi, chunki uni Zebuniso begimning onasi Dilrasa Bonu Gulbadan begimning avlodlariga borib taqaladi. Zebuniso Avrangzeb qizi nafaqat Hindiston tarixida, balki butun dunyo adabiyoti, madaniyati, ayniqsa ayol ijodkorlar tarixida o'chmas simo hisoblanadi. Ayniqsa Avrangzeb deb hukmdorning xonadonida bunday o'ziga xos bir gulning dunyoga kelishi va o'zidan bir yillar osha ham, asrlar osha ham ajoyib hid taratib turishi unikal hodisa, fenomenal hodisa. Sababi birinchidan mana shunday bir shaxsning, ya'ni garchi ayol bo'lsa ham o'z davrida, tarixida, ayniqsa madaniy hayotida o'chmas iz qoldirgan bunday ijodkorning dunyoga kelishi uchun xohlaydimi yo'qmi, shunga yarasha bir tarbiya maskani bo'lishi kerak edi. Ya'ni Avrangzebni oilasi mana shunday tarbiyaga asos bo'lgan xonadon edi. Ma'lumki, Avrangzeb Olamgir taxallusi bilan nihoyatda ma'lum, mashhur bo'lgan. Bu kishi Zahiriddin Muhammad Boburning pan nabirasi, ya'ni nabirasining nabirasi va uni farzandi bo'lmuş Zebuniso begim. Avrangzebning qizi, ya'ni Avrangzeb endi o'z-o'zidan Humoyun Mirzo avlodidan keladi. Ona tomonidan ham Bobur Mirzoga taqiladi, ya'ni Bobur Mirzoni farzandi Gulbadan begimni farzandlaridan nabira hisoblanadi. Ya'ni har ikki jihatdan ham, demak, Zebuniso Boburiylarga mansub. Ya'ni bu jihatdan u o'zini shu eng katta bobokalarini ijodkor sifatida aynan takrorlaydi. Endi Zebunisoning faoliyati, o'qishi, ilmga muhabbati borasida shak shubha bo'lishi mumkin emas. Sababi Olamgir Avrangzeb ilmga, ayniqsa shariat ilmlariga, tasavvuf ilmlariga alohida yondashgan, alohida mehr muhabbat qo'ygan, o'zi ham chuqur tahsillik shaxs edi va o'zi ham bu borada ijod qilardi. Ayniqsa hanuzgacha musulmon dunyosida, ayniqsa ahli sunna jamoa e'tiqodidagi olimlarda orasida mashhur bo'lgan Fatvoyi Olamgiri nomli asar, ya'ni Olamgirning fatvolari nomli asar ham aynan shu Avrangzebga mansub ekanlik bilan ma'lum va mashhur. Ya'ni mana shunday ilmli, ziyoli xonadonda dunyoga kelganligi va bu borada juda ko'plab
ta'lim, tahsil ko'rganligi shubhasiz keyinchalik Zebun Sobegimning asarlarida, uning hayotiy faoliyatida ko'rinadi. Avrangzeb Qur'onni yod bilar, talaygina she'rlarni yoddan o'qir, o'zi ham she'r yozardi. Ammo qattiq qo'l, birovning haqidan hazar qilmaydigan, qon to'kishni oddiy bir zarurat deb biluvchi toshbag'ir kishi edi. U 49 yil hukmronlik qilib, 1707 yilda 89 yoshida Ahmadobod shahrida vafot etadi. Avrangzeb ko'p yillik hukmronlik davrida ota-bobolariga o'xshab me'morlik, adabiyot va san'atning rivoji uchun qayg'urmadi. Tazkiratul Xavotinda aytilishicha, Avrangzebning 5 o'g'li va 5 qizi bo'lgan. O'g'illari Muhammad Sulton, Muazzam Shoh, keyinchalik Bahodir Shoh, Azam Shoh, Muhammad Amin, Kom Baxsh, qizlari Badriniso Begim, Zebiniso Begim, Zinatniso Begim, Zubdatniso Begim va Mehriniso Begimlardir. Zebiniso Begim o'z zamonasining fozila ayollaridan Hafiza Maryambonu qo'lida savod chiqargan. Otasi Zebinisoning shoirlik iste'dodini payqab, unga o'z davrining yetuk olimlaridan Mulla Muhammad Ashraf Isfahoniy va Mulla Jevonni muallim qilib tayinlaydi. Zebinisoning ustozlari Zebiniso Begim o'z davrining eng ma'lum mashhur ustozlarida ta'sir olgan. Bu insonlar haqida o'sha paytdagi tarixiy manbalardan bizga yetib kelgan. Ammo shu bilan birga Zebinisoning o'ta mashhurligi u haqidagi g'alat tarixlarni ham keyinchalik yuzaga keltiradi. Avvalambor biz haqiqatda tarixda o'tgan Zebiniso kim? Shuni farqlab olish kerak. Zebiniso Avrangzebning qizi, shoira, mufassir va o'z davrini yutuk iqtidorli ayollarning yorqin namunasi. Ikkinchi bir tarixiy qatlam, ya'ni tarixchi olimlar ham borki, Zebinisoni o'zini otasi Avrangzebga qarshi qo'yuvchi, unga oppozitsiyada bo'lgan, uni fikrlarini doimiy ravishda rad etuvchi, hattoki isyonda bo'lgan ham, zamonasiga nisbatan isyonda bo'lgan deya ham ta'rif etuvchi toifa ham bor. Biz mana shu ikki toifani o'rtasidagi asl haqiqatni tomoshabinlarga taqdim etishimiz kerak bo'ladi. Sababi uzoq yillargacha Zebinisoni garchi Bobur Mirzoning avlodi sifatida e'tirof e'zoz qilingan holda aynan Bobur Mirzoni tom ma'nodagi avlodi bo'lmish Avrangzebni qoralab kelingan, ya'ni farzandini ulug'lab otasini yerga urish. Bu o'ziga xos ravishda mustabid sovet tuzumini bir qora o'rinlaridan biri edi. Ya'ni shoh xonadonidan mana shunday ajoyib bir farzandi arjumand yetishib chiqargan ota yomonu, uni farzandi yaxshi. Haqiqiy tarix shuni ko'rsatyaptiki, bunday bo'lishi mumkin emas. Otadan otani yaxshi tarbiyasidan, ayniqsa komil mukammallik borasida tarbiyadan bunday farzand yetishib chiqishi bor haqiqat. Zebiniso Begim zabardast shoira, yetuk olima, usta tanbur chertuvchi sozanda va mohir xattot bo'lib yetishadi. Endi bevosita Zebiniso Begimni ijodiga, uni faoliyatiga nazar soladigan bo'lsak, demak, Zebiniso Begim nafaqat shoira bo'lgan, balki o'z davrini yetuk davlat arboblaridan ham biri edi. Chunki juda ko'p manbalarda Zebiniso Begim o'zini otasi Avrangzeb Bahodirga yoki Olamgirga maslahatchi bo'lganligi qayd etiladi. Bundan tashqari Zebiniso Begim mashhur xattot edi. U juda ko'p asarlarni, ayniqsa Qur'onni nasx va nastaliq xatida ko'chirganligi to'g'risida ma'lumotlar mavjud. Bundan tashqari u juda yaxshi dutor chertar edi dedi, ya'ni tambur dutorni yaxshi chalar edi degan manbalarda ma'lumotlar bor. Manbalarda keltirilishicha Zebiniso Begim bitta devon tuzgan, lekin bu devon bizgacha yetib kelmagan. 8000 baytdan oshiq she'rlari mavjudligi haqida ma'lumotlar bor. Zebiniso Begimning 7 qasidasi mavjud. Ular 7 qasida bitganlar va juda ko'p keyingi davrda ijod qilgan shoira va shoirlar Zebiniso Begimning she'rlariga ham muhammaslar bitgan. Layli zotidan isamda dildim ajimning chahavat. Tog'i tosh kezgum kelur.
lekin yo'lim to'sqay hayot. Shoh qizi bo'lsam de qildim faqir yo'lini ixtiyor. Bas menga bu zeb zinat kim? Nomim Zebinso. Zebinso begim bir qator shogird peshalarni ilm ma'rifat, odob va g'azaliyot bobida tarbiyalab, kamolotga yetkazgan. Sharqning mashhur shoiri Mirzo Abduqodir Bedil o'z qizini Zebinso begim tarbiyasiga topshirgan. Natijada u shoiralik darajasigacha yetishgan. Muntahab at-Tavorih va boshqa asarlardagi baytda Mirzo Bedil qiziga nisbat berilgan. Yoram maro bahonai tanho nishon duraft. Guftam ki man g'uboram doman fishon du raft. Ya'ni yorim meni yolg'iz tashladi-yu ketdi. Hatto yo'lingda g'uboringman desam ham etagini qoqdi-yu ketdi deyiladi. Bundan tashqari Zebinso begimni eng mashhur g'azallaridan biri ko'zi qaro bu yerdadir deb boshlanadi. Bu ko'pincha Samarqand shog'i nomi bilan ataladi. Mana shu g'azalni juda ko'p yetuk san'atkorlarimiz ijro etgan. Va bu ko'proq ham o'zbek tilida ham forsida, o'zi forsida bitilganligi uchun ko'pincha san'atkorlarimiz forsidagisini g'azal bilan ijro etganlar. 1922-yilda chop etilgan Qobul jurnalining 10-sonida Zebinso begim haqida shunday ma'lumot uchraydi. Zebinso begimning chiroyli bir devoni bo'lgan. Yana tasavvuf falsafasiga oid Munisul Arvoh asari ham bor. Tafsir sohasida 769 varaqli Zeb at-Tafsir go'zal tafsirlarni yozdi. Bundan tashqari ilohiyotga doir Zeb an-Nashoat nomli asar yozib, uni ustozi xotirasiga bag'ishladi. Hindiston musulmonlari orasida dasturul amal bo'lib qolgan Fatavoyi Olamgiri, ya'ni shariat qonunlari majmuasi asarini fors tiliga tarjima ham qildirdi. Ko'rinib turibdiki, Zebinso begim o'z zamonasining oqili va zukko qizi. O'sha muhitning barkamol ziyolisi edi. U otasi Shoh Avrangzeb Olamgirning yaqin maslahatchisi edi. Lekin Zebinso begim maslahatlarining hammasi ham shohga ma'qul bo'lavermagan. Ayniqsa, adolat va ma'rifat bo'yicha bergan maslahatlari, erkin fikrlari shohga yoqmagan. Biz bu yerda janjallashib o'zaro kelayotgan katta xavfdan bexabarmiz. Qanday xavf? Bir tomondan Portugallar, bir tomondan gallandlar, faranglar, inglizlar bir yoqda. Hindistonni boyligini talamoqda omonsiz. Shor dengizdan chiqib kelgan yalmog'izlar, ochko'zlar Hindistonni asta-sekin yamlab yutishmaydi. Xo'sh, bu nima? Xavf emasmi? Bu vahima. Vahima. Siz ham yemang, ham yeydigan odamlar bormi? Zukko olima, hassos shoira bo'lmish, go'zallar go'zali Zebinso begimga umr yo'ldoshi bo'lishni istagan kishilarning son sanog'i bo'lmagan. Biroq Zebinso begim ularning hech birini o'ziga munosib topmagan. Zebinso begimni shaxsiy hayotiga murojaat qiladigan bo'lsak, demak, bular turmush qurmagan. Lekin Zebinso begimni juda ko'p shahzodalar o'sha davrdagi saroy ayollari Zebinso begimga xaridor bo'lganligi to'g'risida ma'lumotlar mavjud. Juda ko'p manbalarni qayd etilishicha Zebinso begim Oqilxon Roziy degan bir yigitga muhabbat qo'yganligi to'g'risida ma'lumotlar mavjud. Hunar va Mardum oynomasida hikoya qilinishicha Avrangzeb Olamgirning 7 vaziri bo'lib, shulardan biri Oqilxon Roziy edi. U yosh, sho'x, yetuk suxandon, shoir tabiatli yigit bo'lgan. Taqdir taqozosi bilan Zebinso begim Oqilxon Roziyni yoqtirib qoladi. Nihoyat har ikki dildor bir-birlari bilan maxfiy ravishda uchrashib, ahd va paymon qiladilar. Ammo shoh Avrangzeb qizi Zebinso begimni uncha-muncha odamga ravo ko'rmas, shahzodalari va aslzodalardan kuyov qilishni niyat qilardi. Zebinso begim bilan Oqilxon Roziy ko'pincha bir-birlariga mushoira tarzida she'r yozishib, so'zlashardilar. Lekin Oqilxon Roziyni ikki xil talqin qilinadi. Birinchisi Oqilxon Roziy oddiy oiladan chiqqan shoir tabiat yigit edi deb ma'lumot beriladi. Ikkinchisi Oqilxon Roziy o'sha Avrangzeb Bahodirni saroyida
xizmat qilgan 7 vazirlardan biri edi deb ma'lumot beriladi. O'sha davrda Zibinso begimni muhabbati Oqilxon Roziy bilan bir-biriga ko'ngil qo'yganligi bu Avranzin Bahodirga yoqmaydi. Zibinso begimning tajid o'tishi, ya'ni dunyodan taq o'tishi bilan bog'liq voqealar ham bor. U o'zini otasini xos kotiblardan, nadimlardan biri bo'lmuş bir mirzo yigitga muhabbat qo'yganligi va o'zaro o'rtasida she'riy savol-javoblar bo'lganligi, bu keyinchalik saroyga oshkor bo'lib qolgandan keyin bir ularni bog'dagi pinhon suhbatiga Avranzeb kelib qoladi va mirzo yigit bexosdan Avranzebni darg'azabligidan, uni vajohatidan, shu bilan birga jaholatidan, ya'ni o'sha paytdagi men bilan sovet davri men bilan ta'riflashga ko'rib, jaholatdan qo'rqib, o'sha yerga qo'yilgan o'choqdagi qozonga tushib oladi. Va keltirilgan rivoyatlarga ko'ra, Avranzeb bundan boxabar holda atayin tirikligini ravishda o'sha yigitni o'limiga sababchi bo'ladi, ya'ni qozon tagiga o't yoqishni buyuradi. Ammo bir marta ham go'yoki o'sha oshiq mirzo yigit ovoz chiqarmaganligi haqida turli xil rivoyatlar to'qilgan. Endi bu g'ayri insoniy, insonni bu darajada qiynab o'ldirish bilan bog'liq bo'lgan voqeani aynan Avranzebga taqash, Avranzebning nomini qora qilish qaysi tarixchiga kerak? Bu albatta tarix mobaynida yaxshi ishlar qilgan, Hindistonni yana bir karra imperiya darajasiga ko'targan va unda shariat mezonlari asosida mamlakatni idora qilgan musulmon bir podshohga nisbatan adovatini ko'rsatish yoki bo'lmasam farzandini maqtagan holda otasini kamchiliklarini bo'rtirib, qoralashtirib va uni eng qorong'i nuqtalarini aks ettirishga intilish kabi g'oyalarni ideyani oldinga surish tarafdorlarida ko'ramiz. Zibinso begim aslida kim bo'lgan? Zibinso hayotda tajrid, ya'ni alohida yolg'iz o'tishini sababi, ya turmushga chiqmaganligini sababi u o'z hayotini ilohiy muhabbat bilan bog'lashiga yorqin namuna. Chunki keyingi paytdagi manbalardan ma'lum bo'lishicha Zibinso nafaqat shoira, hattoki uni shoiraligi ikkinchi planda ham bo'lgan. Birinchi o'rinda u katta bir muttaqiy olima bo'lgan. Ya'ni o'ziga xos ravishda bir mufassirlik faoliyati bilan ham shug'ullangan, ya'ni Qur'oni Karimni bir nechta suralarini tasavvufiy yo'l bilan sharhlashga uringan va bu borada asar ham yaratgan. Ya'ni Qur'oni Karimni mufassirligiga kirish uchun kishidan juda ko'plab ilmlar, jumladan musulmon olimlarining fikriga ko'ra 12 ta ilmni egallash lozim bo'ladi. Demak, agar Zibinso mufassirlik ilmiga kirishgan bo'lsa va oyat-i karimalarni tasavvufiy yo'l bilan sharhlashga urinish va bu borada asar yaratishga muvaffaq bo'lgan bo'lsa, demak, shubhasiz ravishda u o'z davrini eng yetuk, eng bilimdor va eng taqvoli ayollardan biri bo'ladi. Va albatta 12 ta ilmda zamonasida tan olingan, demak, ilm peshvosi. Agar mana shu jihatlarni biz ko'zib tutadigan bo'lsak, shuncha ilm olib, shuncha mu'tabar bir martabaga yetishish uchun inson albatta hayotini mana shu yo'lga bag'ishlaydi va albatta yolg'izlikni tanlaydi. Ikkinchi tomondan otasi tomonidan shariy asnoda yaratilgan asarlardan bahramand bo'lishi, o'zi ham juda ko'plab asarlarni o'qib borib, keyinchalik tasavvufiy tafsirlarni yaratishga ishtiyoqmand bo'lishi bu tabiiy hol, chunki xonadonda aynan shu holatni ko'rgan, shunga oshiyon bo'lgan. Va undan tashqari tasavvufiy yo'lda yaratilgan bir ifoniy divoni borligi haqida ham ma'lumotlar uchraydi. Ammo eng ma'lum mashhuri shu bir nechta g'azal va bir nechta ruboiy ko'plab tazkirlarda bir-biridan ko'chirilgan holda Zibinso'ga nisbat berilib, dunyoga mashhur bo'lib ketgan. Aynan mana shu g'azallarda ham biz Zibinso'ni faqatgina dunyoga emas, umuman insoniyatga, atrof borliqqa Alloh taoloning zuhuri aks etgan insonga bo'lgan muhabbatga aks etganligini ko'ramiz. Ya'ni Zibinso tom ma'noda yaxshi badiiy inkishoflar qilgan, ajoyib so'z o'yinlari ishlata olgan, farsiy tilini mukammal o'zlashtirgan va bu tilda nihoyatda
tabir nazmi baland bo'lgan yuksak iqtidorli shoir ekanligini g'azallar ham isbotlaydi. Mana o'sha Zebinso begim o'zini hayotida, ya'ni o'sha shaxsiy hayotidan kelib chiqqan holda ham bu she'rlarda aks etgan shaxsiy hayotiga tegishli jihatlari o'sha ayollarni ma'lum ma'noda o'z taqdirini o'zi belgilash nihoyatda qiyin bo'lganligi yoki o'z taqdirini o'zlari belgilash imkoniyatiga ega bo'lmaganligi masalalari ham Zebinso begimning she'rlarida ufurib turadi o'qiganingizda. Ayniqsa Zebinso begim mana qadimgi turkiy tilda undan tashqari forsiy va arabiy tilda she'rlar yozgan. Uni she'rlari endi bu O'rta Osiyoda juda ham unaqa keyin tarqalgan deb ayta olmaymiz, lekin buni asarlari hozirgi kunda Sharqshunoslik instituti Abrohim Beruniy nomidagi Sharqshunoslik instituti qo'lyozmalar bo'limida saqlanadi. Men yuqorida aytdim, mana Nodira, Uvaysi, Dilshod Barno, boshqa bir shoirlar va shoiralarimiz ham muhammaslab bitganligini ko'rishimiz mumkin. Bu olam aro ajab olamlar ko'rdim. Olam ahlidin turfa sitamlar ko'rdim. Har qoy kimki bu voqeani o'qur bilg'ayki ne ranju, ne mehnatu, ne g'amlar ko'rdim. Garchi mallayli asosam dilchi majnunda havo. Sarba sahro mezanam lekin hayo zanjir. Bulbul ash shogirdiyam shu ham nishini gul va bog' dar muhabbat kamila parvonak ham shogirdimas. Duxtari shoham valekin Ruba faqat avardam Zebu Zinat bas xaminam nomim Zebu. Yoki yana bir she'rida Zebunisa yana aytadi. Garchi man layli asosam dilchu majnun har dar xavost sarba sahro mezanam lekin hayo zanjiri post. Ya'ni bu o'rinda juda kamtarlik bilan va nihoyatda xokisorlik bilan aytayaptiki, garchi man layli asosam agar man layliga nisbatim borib yetsa ham va man majnunni holatini doimiy ravishda orzu qilsa ham agar xohlardimki man shu boshimni olib bütün sahralarını kezip kirişinin cünün hayatta haklardım. Lekin haya zanciri ayağımı bağlayan. Mana şu uğrunda ham kalbim tola muhabbet dünyanı baka alaman, münasib bir yer tapa alaman. Lekin haya mani daim uşak duradı. Mana şu uğrundaki şairanın nihayette genial tasviri. Bir çırağı tasvirli olan geldiğini yakal koralamız. Ya ki şiirde mana aytadı. دختری شاهم ولی کم رو به فقر آوردم زیب و زینت بس همینم نامی من زیب النسا است. من اشو اورنده ایم اونو نمه دیده زیب النسا نهایت الوغوارلگه و اوزن نهایت عارف تشه یعنی عارف دیگره بو دنیانه و الهی صناعتلرنه سرلرنه بلوچه زاد دیگره یعنی بو یرده و ایتیبت که من گرچن پادشاهنه قزم ya'ni do'xtari shoham podshohning qiziman. Lekin o'zim uchun faqirlik yo'lini tanlaganman. Menga atrofim to'la zeb-zinat. Otamni xazinasi menga muhayyo. Hamma narsa mana atrofimda zinat muhayyo. Lekin men bitta zinat bilan kifoyalanaman. U ham bo'lsa meni nomim Zebunniso deyapti. Mana shu yerda ajoyib bir so'z o'yini borki Zebunniso o'zining nomi bilan faxrlanyapti. Ya'ni she'riyatda klassik adabiyotda ajoyib bir tushuncha bor. Insonning nomi taqdiri bilan uyg'un tushsa u asl baxtli inson bo'ladi. Zebunniso tom ma'noda ayollarni, ya'ni Zebunniso degani ayollarning go'zali, ayollarning zebi, ayollarning zinati degani. Tom ma'noda ham o'z davridagi ayollarning zinati edi. Yuqorida aytganimizdek hayotini yolg'iz o'tishi, muntazam ravishda ilm bilan shug'ullanishi, o'zini nihoyatda bu sohada yetishtirishi kabi jihatlar Zebunnisoni haqiqatdan ham o'z davridagi ayollarning zebi toji bo'lganligini yaqqol ko'rsatadi.
Zeyb ibn Niso'ning hayot yo'li u saroyda yashagan bo'lsa ham, hamma narsa unga muhayyo bo'lsa ham, u qadar ravon kechmagan. Ayniqsa Boburiylar saltanatidagi Avrangzebning siyosatiga qarshi bo'lgan oppozitsiya kuchlar, aka-ukalar o'rtasidagi ziddiyatlar va keyinchalik taxt to'ntarishlari bilan bog'liq voqealar xohlaydimi yo'qmi Zeyb ibn Niso'ning taqdiriga ham keyinchalik ta'sir qildi. Ammo Zeyb ibn Niso o'zining büyük babası hamda büyük momolarini taqdiriga ayniqsa Xonzoda begim yoki Gulbadan begimlarni hayot yo'liga uyg'un ravishda muntazam o'zini saroy axlaqiga ayniqsa akalariga nihoyatda vafodor bo'lgan. Saroy intrigalariga qo'shilmagan, fitnalarga qo'shilmagan va faqatgina taqvo bilan, yaxshilik bilan o'zgalarni ham yomonlik yo'ldan qaytarish yo'lidan borganligi, ya'ni o'z so'zi bilan aytganda faqirlik yo'lini tanlaganligini biz ko'ramiz. O'sha Zeyb ibn Niso begimni men yuqorida ta'kidlab o'tdim. Qanchalik mashhur bo'lmasin, shaxs aytaylik, albatta uni o'zining shaxsiy hayoti bo'lishi kerak. Mana Zeyb ibn Niso begimda to'g'ri u davlat ishlari bilan shug'ullandi. Ayniqsa manbalarda u juda ko'p shoirlar, san'at arboblariga homiylik qilganligi to'g'risida ma'lumotlar bor. Ayniqsa juda ham mana islom olamida mashhur bo'lgan Avrangzeb Olamgir tomonidan yig'ilgan fatvoi Olamgiriya degan juda katta bir asar bor. Bu fiqhiy asar. Mana shu asarni nafaqat bu asarni yozilishida ishtirok etadi, uni tuzilishida ishtirok etadi Zeyb ibn Niso begim. Balki bu asarni fors tiliga tarjima qilishda, uni go'zal tarzda qayta-qayta ko'chirilishda ham Zeyb ibn Niso begimni juda katta hissasi borligini alohida ta'kidlash zarur. Endi yana bitta jihat borki, mana men yuqorida aytdim, qanchalik u shaxs mashhur bo'lmasin, faoliyat yuritmasin, Zeyb ibn Niso begimning she'rlarida ozgina o'sha shaxsiy hayotiga tegishli bo'lgan mayuslikni sezish qiyin emas. Ayniqsa bu mana men aytdim, 63 yoshida ular vafot etgan, lekin shu keksaygan vaqtlarda bir juda mashhur bo'lgan bu 4 yil nafaqat saroyda, balki xalq orasida ham mashhur bo'lgan shu 2 bayt juda ham mashhur bo'lgan Zeyb ibn Niso begimning o'zining tilida yozilgan 2 bayt bor, shuni aytib beraman. Har matoyiro xaridor astar bozori husn pirishud Zeyb ibn Niso uro xaridoru nashud dedi. Bu farsida bitilgan. Aytadiki, husn bozorda har matoga dedi, xaridor topildi dedi. Lekin Zeyb ibn Niso qaridi-yu bunga xaridor topilmadi degan bir bayti juda ham mashhur bo'lgan. Men yuqorida ta'kidladim, Zeyb ibn Niso begimning she'rlari asosan eng ko'p qismi farsida bitilgan. Va bu keyinchalik o'sha qadimgi urdu tiliga tarjima bo'lib, yana urdu tili ham o'zi fors tiliga yaqin. Urdu tilida ham juda ko'p keng tarqalgan. Mana keyin juda ko'p bizi yaxshi olimlarimiz, tadqiqotchilarimiz Zeyb ibn Niso begimning ijodini, hayotini o'rganganda uni she'rlarini o'zbek tiliga ham tarjima qilgan. Layli zotidan isamda tildan majnuncha havo. Tog'u tosh kezgum kelur, lekin yo'lim to'skay hayo. Mendan urgandi-yu bo'ldi gulga bulbul ham nishin. Mengadir parvona ham shogirdu ishqimdir raso. Mana bu she'rni o'zida ham to'liq Zeyb ibn Niso begimni hamma jihati aks etganligini ko'rishimiz mumkin. Mana Zeyb ibn Niso begimni hayoti haqida gapirayotganimizda, faoliyati haqida gapirayotganimizda, demak, bu ayol juda katta yukni o'ziga ko'targanligini ko'rishimiz mumkin. To'g'ri, u aytaylik, mana avval ayol kishi uni qo'lida tarbiya topadi. Undan keyin bunga juda mashhur bo'lgan saroyda, o'z davrida mashhur bo'lgan ustozlar, erkak ustozlar bunga ustozlik qiladi va ularning yetovi o'zini zehni bilan Zeyb ibn Niso begim darajasiga ko'tariladi. Lekin Zeyb ibn Niso begim garchi shoh qizi bo'lsa ham, unda ham ko'p narsalar chegaralanib qolganligi yoki buni
imkoni bo'la turib ham imkonsiz bo'lgan holatlar mavjudligini men o'sha yuqorida aytgan she'rimda aks etganligini ko'rishimiz mumkin. Endi yana bitta jihatga menimcha e'tibor qaratilishi kerak. Boburiylar sulolasi garchi Hindistonda hukmronlik qilgan bo'lsa ham, demak bevosita Boburning yurti bu O'zbekiston, Andijon. Va o'sha Boburiy malikalarni saroydagi aytaylik mavqeyi, ularga barcha yaratilgan sharoitlarni ildizi bevosita Temuriylar saroyidagi holat bilan bog'liqligini ta'kidlash zarur va o'sha bizga ma'lum Temuriy malikalar Samarqandda, Hirotda aytaylik juda katta ishlarni amalga oshirgan, juda ko'p ular ichida ham albatta she'rlar yozadigan malikalar bo'lgan. Ular nafaqat aytaylik malika edi, balki deyarli hammasi davlat arbobi ham edi qaysidir ma'noda. Ularga bemalol biz o'sha Samarqanddagi holatni Bobur va Boburiy shahzodalar Hindiston sultoniga ko'chirganligini ko'rishimiz mumkin. Ana Zebunso begimning ijodida, Nurjahonning ijodida mana keyingi Boburiy malikalar yoki juda ko'p boshqa Boburiy malikalar ham ijod qilgan va ularni o'sha faoliyatida bevosita Temuriy malikalar faoliyati bilan bog'liq holdaligini ko'rishimiz mumkin. Zebunso buyuk Boburiylar sulolasini haqiqatan ham ismi jismiga mos ajoyib bir ayol ijodkorlardan biri hisoblanadi. Aslini olganda tom ma'noda Temuriylar va ularning bir qutlug' zanjiri bo'lgan Boburiylarni bir eng go'zal ayollarda ko'rinish namunasi deya olamiz Zebunisoni. Sababi Zebuniso ham ota tomonidan ham ona tomonidan aynan Boburni avlodi. Ya'ni o'zi bevosita ota tomonidan Humoyun Mirzoni avlodi bo'lsa, ona tomonidan Bobur Mirzoni qizi Gulbadan begimning avlodi hisoblanadi. Ya'ni har ikki jihatdan aylanib kelib Avrangzebning oilasida farzand sifatida dunyoga keldi va olamgir Avrangzeb o'z davrini nafaqat Hindistonda, balki o'sha paytdagi butun dunyodagi eng qudratli saltanatning hukmdori edi. Zebunso begimning hayoti yo'li afsonaviy voqealarga boy. Uning nasli ota tarafidan ham, ona tarafidan ham Bobur podshohga borib tutishadi. Demak, shoh qizi bozusiga aql va idrokda tengsiz, yuksak she'riy iste'dod sohibasi, nazm mulkining malikasi, malikalar ichra go'zali. U 1702-yilda 63 yoshida Dehlida vafot etdi. Uni Dehlidagi Zarzariy qabristoniga dafn qilishgan. Azizlar, bu nafosat nomi ko'rsatuv edi. Yana ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.